Ettigenlik naşlık çıkarıp bersanız degan urug'tiqqanlik bugun ailada nayt quvvatlik ham oson bo'lgan naşlık qilish usuluna keldim. Qilish usuli nayt oddiy bo'lib, bir qatim ko'rsin chuqur o'rganalaysiz, ham tugunish boshlanib ketdi. Savzi bilan shavsongni nayt ushaq qilib to'g'rab olgandan keyin qachiga ravrus xo'rozning tuxumidan 5 ta chaqimiz, yarim qo'shiq tuz va ushaq to'g'rab olgan shavsongni to'kib, to'liq ravrus aralashtirib olamiz. Ondan ailemizning qachida bir qacha atrofida un to'kib aralashtiramiz. Mening ishlatganim bo'lsa, Elnurining haqiqiy bulg'animdan xali ishli o'lchamda ishlangan silliq ayloni. Mana mushalat kelgandan keyin yana bir qacha sut qo'yib, ast sutini to'liq ravars aralashtirib olgandan keyin oldin to'g'rab olgan savzini selib, yana davomli birdan aralashtirib olgandan keyin qozon yanla Elnurining ishli o'lchamidagi tunji siqim 1-darajalik zarangiz maydini az miqdorda temtitib, may qizganda o'tning besimini tuvan tanshab, baya tanshib olgan umuchimizdan bir chumich elib, qozon qo'ygandan keyin suratdagidek mana mushalatda nayt ehtiyotlik bilan cho'risiga takshi yeyib olamiz. Ondan tuvan o'ta bir taraf sarg'aygandan keyin yana bir tarafini o'rib, bu tarafini sarg'aytib olibla taqsiga olib iste'mol qilishni bajarsak bo'ladi. Mana shunchalik oddiy. Ettiganlik naşlıqni mana mushalat qilib bersanglar, naşlık qilishni yoqtirmaydigan ballalaringlarmi shunday yoqtirib yeb ketadi. Qaranglar, men mening ilimni yig'ilunmay zo'lab yigizgandan keyin shunday yoqtirib yeb ketdi. Hamsa oxirida qo'llash ustidan yurakdan birini besib, piyonlar rayoniga gullarni ko'plab yo'llab qo'ysanglar, meni qaytib olsanglar, bundan nadir mazmun kun huzuringlarda kelarsan. Kurshal xayr xo'sh.